Alaykum, assalomu alaykum do'stlar, sizlar bilan men Graf John va bugun sizlar bilan birgalikda Gold ham bor. Salomlashib qo'y, Gold. Hammaga salom, do'stlar. Bugun sizlar bilan Gold. Do'stlar, bugun ancha beri so'ragandilaring Minecraft Survival Battle deb va nihoyat o'sha Gold bilan Survival Battle o'ynaymiz. Battle. Battle, battle, faqat bitta yomon taraf, o'chir tur og'zingni. Loy bashara. Faqat bitta yomon tarafi, bizning qornimiz ochmaydi. Misol uchun, yurgan paytdan qorn ochadigan bo'lsa, bizni esa qornimiz ochmay turadi. Lekin urushni boshlashimiz bilan urush ay, urmay tur, maraz. Urushni ay, vaqt o'zimizning vaqtimiz tugashi bilan biz va anani qo'rochni paydo qilamiz, xullas. Так, 1 2 3, video boshlandi. Ketdik, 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 ketdik. Qishloqqa boring. Tezroq bo'lish kerak, hozir qishloqqa qaramas, atash vaqti emas. Tin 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 taran tararan tararan. Qishloqni o'zing. Yo'q, ay, urushga vaqtim yo'q. Qochinglar, qishloqqalar, men kelyapman, men kelyapman. Qochinglar, qishloqqalar, men kelyapman, men kelyapman. Aka, narsa bormi ichida? Давай, давай, nes, Давай, давай. Давай, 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 давай. Buni ham hammasini olib olish kerak ekan narsalar. Так. Nima narsa chiqmadi hozirlik? Так, men loot qilyapman, senchi? Ey. Yo'q. Так, bizga bu kerak bo'lmaydi. Sabzi, mana sabzi olib ketdi. Так, loot qilish kerak, loot qilish kerak, loot qilish kerak. Sindiramiz, sindiramiz, sindiramiz. Manga qoch, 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 qoch. U shunaqa bo'ladi. Har doim birini shoshilsang bo'ldi, o'sha narsa senga kelmaydi. Hech kelmaydi. Umrbodga kelmaydi. Umrbod seni tark etadi. Aytyapman, kelmaydi, tark etadi deb. Так, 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 так. Так, buni ol. Так, crafting, crafting table, crafting table, crafting table. Bundan bitta, bundan bitta, bundan bu yoqqa, bundan u yoqqa, u yoqqa, bu yoqqa, нормально ham chiqmayapti. Ishlayamiz. Akuna matata, pakuna mana bada bada bada. Так. Так. Bu ishni olib kel. Iltimos. Tezroq bo'lish kerak, tezroq bo'lish kerak, tezroq bo'lish kerak. Buni olamiz. Buni qo'yamiz tezroq. Loy, sen nima qilyapsan? Sen toshga o'tdingmi, o'tmadingmi? Toshga o'tdingmi? Shu. Уже Gold toshga o'tib bo'ldi. Ko'ramiz, kim g'olib bo'lar ekan. Hozir tezroq toshga o'tishim kerak. O'zim qo'ydim, o'zim loyiq qo'yibman, nimaga bilmayman. Так, ketdik. 7, 3, 2, 5, 6, 7, 8, ketdik. Так, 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 так. Men hozir toshga olsa hali yasaymanda. Temirga o'tib, temirdan goldni yoyib, goldni yoyib, yoyib tashlayman. Shuni o'yla. O'zi Survival Battle bo'yicha chempionman, просто kurskim kelmaganda sizlarga. Video chiqmagani sababi, chiqmagan sababini ko'plar so'rabdi. Xullas, aytishga vaqt yo'q. Aka, loyda oling. Aytmoqchiman, lekin bugun emas, Aka, bu loyda safar emas. oling. Hop, to'xtab tur. Olaman, olaman. Так, o'zi video chiqmagan sababi yoz edi. И telefonga vaqt bo'lmadi. И momentim bo'lmadi. И g'oya ham bo'lmadi. Oyoq singan, esiga aytib qo'ysam. Maktab boshlangan, eshik yop. Eshik yop, iltimos. Aka, iltimos. Yur. Aka. Так, mana Aka. bittadan biz o'zimizga mana buni yasaymiz, super oltin olma yarashdi derdim, lekin Goldni qo'rqitishni istamayman, shuning uchun Gold qo'rqmasdan hamma narsani cho'tka qilib, yerlarni buzib, buldozer bo'lib, supermen kutamizda hamma yoyib tashlaymiz. Так. Tilaqsab qoldi. Qaysin, temirchimi? Chumolsana, qo'ysang, сразу yo'q, Aka, temirchini aka. qidirish kerak. Qarasam, bu hozir urush, hozir urush mumkin emas. Urush mumkin. Joker tuzog'i. Joker tuzog'iga tushmadik biz. Biz aql emas. Yo'q. Voy, nima bunaqa qilib tashlangan bu uy? Qanaqa koordinata yodib tashladim, 455 ko'zi yaxshi emasligini bilardim. Aka, qishloqdan Chumoliq qildim, negadir. O'ttasang Hop, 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 bo'ladi. hozir vaqtim yo'q, hozir vaqtim yo'q. Qanday qilib bo'lsa ham tezroq biz hammadan birinchi bo'lib temir olib, hamma qazib, hamma joyda botini chiqarib tashlashimiz kerak. Lekin biz orqamizdan bitta Mayraz yuribdi. Mayraz nimaga yurganini bilmayman. Так, chunki ham temir qazib yuribdi. Bunga ham temir kerak, menga ham temir kerak. Hozir hammamiz toshdamiz. Qushon uzoqqa ketib qolish vaqtinchalik mumkin, lekin ketib qolgandan keyin kreativga o'tib yana qaytib olamiz. Kreativda hech nima olish mumkin emas. Kreativni olgan bo'lsang bo'libsan. He he he. Так, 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 так. Bo'l, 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 bo'l. Qanaqa yozasiz siz? Buzilib ketgan hamma joy? Bilaman. Qo'shilib ketgan. Qanday bir Aisha YouTuberdan ko'rgandek bo'ldim. Esimda birorta bir sitlar yozuvdim. Unda bilan chiqib ketdi. Yaxshi. Biz va nihoyat biz o'sha joyni topdik. Так, birinchi u bizga mana narsa kerak bo'ladi. Sut qani aka? Chetda. Так, o'zi Minecraft bo'yicha chempionman. Ko'p speedrunlar qilganman, lekin videoga olmaganman. Nega bilmadim. O'sha lekin Endi oling. olyapman. Bizni kadr orqasida kim desa bo'ladi bu xullas qishloq boshlig'i, uy boshlig'i Superman, Guperman. Aytibdi pashsha qilyapti men. Vaqtda drop qilib yuraversang. I, temir oldingmi? Qanday o'z vatanida qo'yibsan? A, bo'ldi, tushundim. Так, bizga tezroq. Bilmayman-da men. Men bilmaganimni, yoshligimdan bilmaganimni bilmayman-da. Yoshligimdan bilmaganimni bilmayman-da men. Bo'l, speedrun. Так. Так. Topolmaysan sen shunaqa botsan chunki. Так, men уже pechka yemasa bo'lyapman. Bo'lmasa kommentariyada bo'laysizlar, oldindan kommentariya yozib qo'yinglar ehtimolga qarshi. Iftichon kut butni yuvib, hamma joy tozalab, farishta bo'lib kiryapman bu o'yinga. Chunki men o'zi farishta bo'laman. Olmos topsak olmadimiz. Bu yerda lava turibdi, lekin так, gold o'zi videodan ko'radi qanday лох bo'layotganini, qanday yutqizayotganini. Kribos topib olsa nimaga yutqizayotganini. Mana menga temir chiqdi. Oh, sal qoldi, jibga shimga lava deb ketsa bo'ldi, уже сразу meni kutaman. To'g'ri, endi qornim ochmaydi-ku, shuncha yugurib qo'yinga o'xshab. Qo'yinga o'xshab yugurishda zarar tomonlari ham, foyda tomonlari ham bor. Так, oltin topsam undan ham zo'r bo'lardi. U tez orqaga qaytish kerak bo'lsa, yo'qolib qolgan bo'lsam, temirlarni hammasidan ayirlaman. Так, yugur. Speedrun. Speedrun. Так, ketdik. Mana bu yerda edi. Так. Так. Birinchi cho'plar yasaymiz, bitta yasaymiz, bitta bolta yasaymiz. Men emas, tez turba qilyapman. Ko'rmayman-da, shunaqa yaramasman. Aytgancha vaqt bo'lgan paytda ikkalamiz ham birday bo'lgan bu chiqishimiz kerak. Qishloqqa qaytishimiz kerak. Qayerga ketsak ham, sal qishloqqa o'zimiz qaytib topishimiz kerak. Aks holda mumkin bo'lmaydi. Men nimadim? Yaxshi o'tirmagandim, nima qoldi? Minecraft kimdir hardcore ham so'ragan ekan, to'rtta obunachi qo'shib. Aytganini qilaman deyuvdim. Lekin hardcore'ni qilaman. Golddan ayrilishga rozi bo'lsalaring, lekin men gold bilan birga hardcore qila olmayman, chunki hardcore bilasizlar, bu meni Telegram versiyada qo'shilmagan. Men ikkinchi kanalimga qo'yishim mumkin. Bitta sabab bilan, agar qo'yadigan bo'lsam gold chiqmaydi. Gold chiqmasa sizlarga ziyon, chunki sizlar gold yaxshi ko'rasizlar. Gold yaxshi ko'rganlaring uchun men bunday qilaman. 9 minut kutdi. Umid bo'lgandan keyin sal anavi qaytamiz, survay tugatamiz, tushundingmi? Так, tezroq. Ketdi. Umid bo'lganda sal videoni tugatamiz. Qayda edi? Aytdimmi, yo'lga chiqyapti, pechka o'chib qolibdi. O'chmadimi? O'chmagan ekan hali. Так. Tez. Nima yasaymiz? To'rt. Umid bo'ldi, lekin yana umrimni cho'zga qilamiz. Qaror qildim. Aka, hozir 10 minut bizga kamlik qiladi. O'zi survival kamida o'zi 15 minut qilinishi kerak. Bilaman. И ko'pincha 15 minutdan ko'proq qilganman, lekin bizni vaqtimiz cheklangan. Kechqurun vaqt ham kechqurun bo'lib qoldi. Haqiqatda ham bo'ldi va o'yinda ham menimcha bo'lgan bo'lsa kerak. Gold, sen qayerdasan? Berovga gapirmasang, hozir hech kimga eshittirmay shuni gaping, tushunyapsanmi? Tashqarida. Tashqari yuraver shunaqa. O'zi temir bo'lma yasayman hozir. Bak-baklar bo'lmaganda edi, hammadan birinchi kuchayib, negr bo'lib, temir odam bo'lib yurgan bo'lardim. Orqaga qaytamiz. Так, bu yerda mana bu bitta kishi, boshqa boss bor. Shu boss bizga aytib turishi mumkin xohlasa. Nimadir qilishdi. Challengelar bermaydi yo'q deb. Хотя yozishlar ham mumkin. Har xil challengelar beringlar yoki birorta bir challengelar bersa, short video chiqarib yuborishi mumkin. O'zi nimagadir umuman short chiqarib kelmaydi-ku, lekin challenge badal shortslar menga yoqadi. Yedim. Lava nima uchun bermadi desalaring, chunki biz hozir difficulty rejimdamiz. Difficulty rejim esa bizga hech qanaqa nima bermaydi. Jon ataka olish bermaydi. И videomiz necha minut bo'ldi? 11 minutdan oshib ham ketibdi. Mayli, hozir mana shu 5 ta 5 ta anaqa eritgandan keyin boshlaymiz. Так, buni yasaymiz. Keyin bizga Так. Umr bo'ldi. Nimaga shu narsa bo'ladi? Videolarim tez cho'zilib ketadi. Nega bilmayman. Oh, oy, dud. Так. Ay, ay, ay. Ah. Ketdim. Oldim, ketdik. Так. Так, vaqtimiz tugadimi, Gold? Bo'ldi, qilamizmi? Hozir vaqt aytaman ancha bo'lgan videoga. Так, videoga 12 minut bo'libdi. Bo'ldi, o'zi vaqt tugadi. Survival qilish vaqt tugadi. Gold. Tepaga chiq. Qishloqqa qayt. Qishloqqa qaytguncha videoni davom ettiraveramizmi? Qishloqqa qaytguncha? Qishloqqa yaqinmisan? Temir topib olding o'zingga yetarlicha? Yetmoqchi eding? O'zi videoni hozir to'xtatamiz. Keyin qaytaramiz yana videoni. Voy. Buni ketayotganimdan ham ko'rib qoldim. Nima deyish kerak bunga? Bu Minecraft nima deyiladi? Bu meni Ohiolik nomni quchoqladimmi? Tushunmayapman, nima bu o't? Nima bu o't havo turibdi, suv turibdi. Bitta tak. Videoni to'xtatdim. Tamam qoldim. Tak, video boshlandi. Nima so'rasan bu deyish? Uva, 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 uva. Opala, opala, opala. Uchinchi necha deb turamiz, o'nchalik. Voy. Daraxt kerak bor. Kerak bo'ladi daraxt. Ma, daraxt berib turay. Uva, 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 ivi, ava, ivi, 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 ava, ava, ivi, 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 ava, ava. Okay, mazza. Mazzagina bu. Voy. Sing, sing, sing. Shaqala qilamanglar. Okay. Так, 103 obunachilar, nima hozir sizlar like bosmadilaring, obuna bo'lmadilaring? Nimaga like bosmadilaring, nimaga obuna bo'lmadilaring? Ha, nimaga? So'yib taylayman, so'yib taylayman. Nima yozib tashlabdi u? Usta drone yasadi, menda lekin hali temir bilan boshqa. Lekin meni zo'r narsa bor, lekin unda yo'q. Yes. Так. Eng bo'lmasa, Bitta temiringizni berib turing. Nimaga? Nima yasaysan? Nima yasaysan? Bitta bering bo'ldi. Ol, yo'qol. Mayli, aka bo'lganimiz uchun berdim. Menga ham kerak edi lekin. Mayli. Og'zini yashaymiz. Tak. Men o'zicha bu ring uchun nimaga olyapman? Sen ham ol. Qo'rqmasdan ham mayli. Ovozini baland ovozga qoldi. Ovozini past qo'yaman. Men farqi yo'q. Meni kechiringlar. Kechirmasalaring ham mayli. Yutolmaysan meni nubasik, kubasik, kolbasik. Inshaalloh men ham seni yutaman. Nima yo'lda qarab tur, shu yutaman seni. Ikkitadan blok qo'yib chiqamiz. Tak, ringdan qochib ketgan, yutqazgan hisoblanadi. Ini o'ldirish kerak, bilasan-a? Bu botir rosa ko'p o'ynagan men bilan, просто sizlar o'ynaysizlar. Ko'p yutgan men ham. Men ham ko'p yutganman. Biz lekin o'ynaydi, do'stona sural batildi. Kısaltayım başardı. Hozir. Kutaman. Joyni kichkina qilyapman Yesucha, ey. Nubas, kubas. Mana lapatan o'zi temirdan qo'yyapti. O'zi temirlar ko'p edi. Başladı. Yesucha agar men haqqoniy o'ynamaydi. Ha, kutaman. Agar Yesucha meni g'irrom o'ynamaydigimni sen hosil qilmoqchi bo'lsang, gold. Videoni ko'rib, niye? Ishonmasang. Ey, meni pashti yetti pashti. Kel, meni qolib kel, tez soy. Kichkina ring. Bu tomonda Mister Janob Yoqimtoy Graf. Video to'xtadi. Oling, o'ng tomonda Mister Janob Yoqimtoy Graf va chap tomonda Gold. Gold nima deb qo'yish xohlaysanmi o'limingdan oldin? Do'stlar. O'lishimdan oldin gapim bor. Tezroq gapir, iltimos. Xullas jangni boshladik. Ha, stop. Hozir aytgancha bir difficult oshib qo'yishimiz kerak, ya'ni qonunchada ham qilib. Joyiga tur. 1 2 o'yladim, 1 2 3 boshladik. Yaka. Yutdim. Easy. Hech qanaqa qiyinchilik bo'lmadi. Ko'rdinglar. Oling. Sizni oling. Bo'pti, keling. Qiyin oladi. Qolgan narsalarimni o'ynaysizlar, okey? Bo'pti, men senga qilich beraman. Mayli, qilich beraman. Tak. Men faqat qilich. Akasi o'lyapti. Mayli, uraversa, hech nima qilmay. Tepaga chiqib ol, tepaga chiq. Tepaga chiq, tepadan ham turib bittalay. Qochqishloqni qo'shib o'ldiramiz. Eslucha, mana ekan narslaring. Mayli. O'zi bittagina qiliching, o'zi birovning bor edi, normalroq. Ma. Tugma ham bor ekan bunda. Bu yoqqa soqchon. Graf. Ma. Graf tezroq bo'l. Gold. Yem achib qoldi. Gold. Olgin, yopaman bo'ldi. Ikkinchi jang. Faqat qo'lim to'pib olay, Gold. Bo'ptimi Gold? Ma Gold buni senga. Goldga yarasi ham olmay yo'qadi. O'zi aytgan. Bitirishlarga unga yoqmaydi. Esingcha Gold nom qo'ydi yozinglar. 1 2 3 boshlandi. Mayli, bir narsangmi teginmi? Eng oxirgi jangim. Al-qasos fitrat haq. Men burnam ham singanmidi? Meni uni тапочка m ber, тапочка m ber. Тапочка. Тапочка m ber, тапочка, temir тапочка. Eron turibdi. Bu son video ko'proq bo'ladi. Tashi. Jim turing. Yigirma. Давай. И meni nima зажигалка ni ham ber. Давай. Зажигалка yo'qmi? Bor, ber bu yoqqa. Menda yo'q. Aniqmi? Ha. Ertaga ochib ko'rsat menga. Ber, tashlab, tashlab, tezroq bo'l soq. Gold. Bo'ldi, tayyormisan? Turing. Narsamni olay. Okey, tezroq bo'l. Tez, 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 tez. Aka. Uni o'ldiring. Xulosda o'ldiring. O'ldirdim. Давай. Bir. Go'shini oling, Hozir, hozir, go'shini. hozir, hozir. Bir. Ikki. Ikki. Uch, boshlandi. Ah, birinchi. Bu so'nggisi, bu so'nggisi, mayli. Bu safar gold yutdi va tan olamiz. Bu safargi yutdiling, keyingi safarga videoni kutib oling, kutib qoling va biz keyingi videoni chiqaramiz. Xullas, bu safargisi gold yutdi. Молодец, gold. Yaxshi, yaxshi, yaxshi. 100. O. Bilmay qoldim, zarba berib qo'yibman. Oh, video tugadi.